Assalomu alaykum qadrli podpischilar va kanalimiz mehmonlari. Bu videomda sizlarga oynak kesadigan ustunok haqida ma'lumot bermoqchiman. Ya'ni Intermac Italiyada ishlab chiqarilgan. Bu yerga 2018-yilda olib kelgan. Narxi esimda yo'q. Xo'sh, mana mana bu programmalar o'zlari razmerda kirgizsa, o'zi avtomatikki optimizatsiya qilib, qayda qaysi aynak kesish kerak, shular haqida ma'lumot beradi. Ustunok juda oson. Mana mash programmani kesishini sizlarga video qilib chiqarib beraman. Agarda videomiz yoqsa like, yoqmasa dislike qo'yib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Qani bo'lmasam boshladik. Mana do'stlar, bitta listi murakkabroq desakan, ya'ni o'sh qiyriq, qiyshiq, qiyrixon shunaqa radiuslari bor ekan. 3 minutda kesib bo'ldi. Endi buni ochishni shunday sindirib, kerakli detallarni ajratib olsa bo'ldi. O'sh stanok chizib bergandan keyin bag'a mana qo'lda narsa kesiladi, ya'ni qo'lda shunday sindirib kesilib, yaxshi detallar ajratib olinaveradi. Bu tagida o'zining nimalari bor, podyomliklari bor, ya'ni masalan, uzun bo'ladigan bo'lsa, o'sha podyomlik qovar turib, pedalni bossa, ko'tarib, o'zi chizib beradi, ya'ni sindirib beradi. Qolganini qo'lda kesib yoki haligi radiusli bo'ladigan bo'lsa, omburda shunday sindirib, olib tashlaveradi. Mana videoda ko'rib turganingizdek. Bu stanok o'sha qalinligi har xil 2 mm, 3 mm, 4 mm, 5 mm bag'i 1 santimetrgacha bo'lgan aynaklarni chizib beradi. Keyin uni qilib qo'lda kesib, sindirib, detal zakatovkalarni tahlab, olib qo'yiladi. Keyin chizilmaslik uchun bularga alohida hammasiga plastmassa yopishtiriladi. Bir-birini orasi ochiq bo'lish uchun. Mana hozirgi kesgan aynaklarimiz mana o'sha nima deydi, tayyorlari. Qirg'og'ini polirovka qilib qo'ydi, ya'ni shkurka qilib polirovka qilib silliqladi. Mamli radiuslar. Mana bunday zakazlar ham chiqadi, har xil turidan bor. Bular o'sha polirovka bo'lganlari, tayyorlari mana qirg'og'i silliq. Yuvib qo'ysa bo'ldi moykada.